Alaykum, hurmatli gruppadoshlar. Bugungi she'rimizning nomini "Sizga aytar doston bo'lgan dostonlarim bor" deb nomladim. E'tiborlaringiz uchun oldindan katta rahmat. Yashirib bo'lmas bugun hech qanday sirni, bir zumda ovoza bo'lar har qanday siring. Yozay desang birovga ichki siringni, bugun doston bo'lar butun mahallaga har qanday siring. Sizga aytar doston bo'lgan dostonlarim bor. Bir birovni ustidan kulish ko'payib elda, poylarlar yiqilishing kulishga shoshib, hatto qiz o'g'ling nomini bulg'ab, doston qilarlar butun qishloqqa hatto yaqinlaring. Sizga aytar doston bo'lgan dostonlarim bor. Or nomus ham susayib yurtda, otasi noma'lum bolalar tug'ilib elda, yana hech nima bo'lmagandek qurib oila. Sizga aytar doston bo'lgan dostonlarim ko'p. Meros deb talashib aka ukalar, bordi keldi qilmas opa singillar, ota uyga qaytib ko'pchilik qizlar kun bermaslar kelinlarga bo'lib xo'jayin. Sizga aytar doston bo'lgan dostonlarim bor. Tashlab ko'chalarga tuqqan bolasin, Ollohdan ham qo'rqmay qo'yishdi, arzimagan choy chaqa deya butun tanasin sotib qo'yishdi. Sizga aytar doston bo'lgan dostonlarim bor. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat.